2016 yılda indi işte Facebook'ta yazıp koyganman. Eğer çıksa muamma Özbekistan'daki vatandaşlar düşünüyorken muamma mentalitet muamması buladı. Kanaka mentalitet muamması buladı. Çünkü başkaru Özbekistan'daki başkaru. Hiç kimde şahsı gana kıletkenim yok. İşte 92 yılda şunca kişi yubarılıp 2500. İşte cadetler davrede münçalık bulmagen. 2500'e çıkarılmagen. Kan bugen. Bu sayı 100-200 kişiden utmagendir. Tadbirkorlar belgelenirken, adamlar yardımı cünetkenirken. Lekin katta küç cadetçiler. Şu irkin bazar iqtisodiy o'rganinglar deb jo'natdi. Haqiqatan biz o'qigan, biz ko'rgan narsani umuman teskarisi dunyo. Teskarisi. Qaysi dunyo? Sovet dunyosi. Sovet eski markaziy tizim umuman yerdagini teskarisi. Aytayapmanki, erkin bozor iqtisodi nimaligini hozirgacha qanchamiz tushunib yetdik? Ayniqsa yuqoridagilar aytayapman-da, deputatlar. Agar tushunib yetgan bo'lsa hammasi gapirish kerak edi-da. Ey og'ayni, mana o'sha Xitoy masalasida gapirdingiz. Hech narsa qilmagin, qonunni isloq qiling. O'zingizga moslamang, tashqaridagi investorga moslash kerak. Bizlar faqat o'zimizga moslab olishimiz mumkin-da. Mukammal bo'ldi, zo'r bo'ldi, juda ham yaxshi, hech narsa xatomiz yo'q. Yo'q, uni xatolari bor. Tashqarida mana shu majlisni oldidan ko'p o'taman. Aytamanki, menga vaqt bersa dedim, bir soat gapir desa, hammasi o'sha erkin bozor iqtisodi. Erkin bozor qonunlarni isloh qilsangiz, investorlar o'zlari keladi. O'zbekiston shunchalik ko'p boyligi bor, shuncha ko'p imkoni bor, lekin nimasi yo'q? Qonuni yo'q. Mana ochiq aytaman. Qonuni yo'q Amerikadan. Amerikadagi qonunlar o'zlari uchun emas, o'sha odamlar, investorlar o'ylab qolgan. Mana bugun ham bittasi maslahat so'radi qildim. Uzoq Mutashar davlatidan kelgan o'sha IT sohasida nima qilmoqchi ekan, firma ochib faoliyat qilmoqchi. Nega u tomonlarda emas? Nega aynan Amerika tomonida? Chunki qonunlar sizni qo'llab-quvvatlaydi, hali shoirlarga ilhom beradi degan so'zda bo'la, ilhom beradi haqiqatan shunchalik darajada. Ertaga so'rasangiz ham, bugun so'rasangiz ham, bugun qonunlarda yetarli emas. Qonunmasda Amerikada sud degan narsa ishlaydi bevosita. Kelamiz u tomonga ham kelamiz. Qonunlar deganimda masalan, bizlarda hozir fermerlar bor. Fermerlar bilan bir gaplashib ko'ring. Fermerlar bilan muloqot qilib ko'ringchi. Keyin olingda o'sha Arizonadagi fermerni oling, o'tirgizib qo'ying ikkoni yonga. Qani gapiringlar, qani nima? Yurdagi fermer paxta bor bilasiz-a, Amerikada ham paxta yetishtiradi. Albatta. Houstonda. Ha, Virginiyada ham bor bizlar shunday aytganda. Xohlasa ekadi, xohlamasa ekmaydi. İxtiyoriy bu narsada. Foyda qilgan bo'lsa beradi, shunchasi chiqdi, shartnoma qilib qo'ygan, o'shalar oladi, pulini to'laydi, bo'ldi shu bilan. Lekin bizlarda shundaymi? Biz bir haqiqatda endi. Chunki inson tug'ilganidan beri tabiatida bor narsa, mehnatiga yarasha haqqni olishni xohlaydi. Agar o'sha ertadan kechgacha ishlaganda dehqonchilik oson ish emas-ku, paxtani sug'oradi, unday qiladi. Unga haqqini SSR bermay keldi hech kimga. Ishlatdi, ishlatdi, bir tinga ishlatdi. Hatto qarz bu chiqqan yillarimizni eslayman-da u paytda. Yo'q, endi sovet davrida motivatsiya yo'q, xususiy mulk yo'q edi. Shuni tushuntirmoqchiman. Erkin bozor iqtisodiga o'tishda odamda motivatsiyani olib kelish kerak. Hech narsaga aralashmang. Qonunlarni chiqarib qo'ying, solig'ingizni oling, boshqa hech narsa qilmang. Ha, Elon Musk degan odam qayerdan chiqdi? Qayerga bordi? Davlat unga aytdimi, sen shunday bo'lasan deb buyruq berdim. Buyruq bergani yo'q-ku, masalan. iPhone'lar chiqargan odam. iPhone'ni chiqargan odam. Hozir hamma iPhone'ni bilib qoldi, to'g'rimi? Uyini tagida o'tirib, u ham ota-onasining uyida o'tirib, yillab o'tirib statistikalarni, texnologiyalarni tahlil qilib va shuni bozorga chiqarib ko'rdi. Hech kim ham kafolat bergan yo'q, balki u telefon eng yomon telefon bo'lar dunyoda, balki eng yaxshi telefon bo'lar dunyoda. Lekin ana shu bizlarda O'zbekistonda shuncha yildan beri eshitganim yo'q. Rasmiy palonchi milliarder
falançı milyoner degan sözni men shaxsan eshitganim yo'q. Men bor hozir. Sardor Abdulov mashi sizga bir savol bersam ochiqchasiga. Mayli. Ya'ni boya Abduqodir Amir eslatdi. Amerikada davlat iqtisodiyotga qanchalik darajada aralashadi? Iqtisodga umuman aralashmaydi. Siz O'zbekistonda ko'ryapsizmi shu davlat aralashishini? Afsuski qarangda, masalan, bitta o'tirib choy ichib o'tirdik, aytdimki, masalanda gap kelib qolganda aytaylik, Amerikaning prezidenti Joe Biden chiqib, ha, mana byudjetda mana shu vazirlikdan pulni shartta olaman bugun, boshqa vazirlikka beraman deya olmaydi-da. U chunki Kongressdan tasdiqlangan, o'tilgan, uni na haqqi bor, na bir imkoni bor bu narsaga. Bizda mumkinmi bu narsa? Aytish mumkinmi? Sen to'g'rimi? Aytib yuboringlar. Farqlar ko'pda. Ya'ni tan olish kerak, bu yerda osmon bilan yer farq degani bizda hali ham eski nomenklatura boshqaruv tizimi qolgan demoq. U odam tashqari chiqib o'ylaydi-ku. Birinchisini yoz, insha yoz degan nima? Ana shunga qarab yozadi. Masalan, bir kun bittasi bilan gaplashdim, yangi kelgan ekan. Dedi, mana yangi keldim, dedi, mana dedi, atrofda davlat shuncha banki bor ekan, dedi, banklarda ishlayman dedi. Masalan, gapiga qarang. Amerikada hech bir bank davlatniki emas-ku. Lekin kelgan davlatiga qarab fikr yuritibdi-da. Demakki, davlatniki o'sha kelgan joyda. Demakki, davlat bankchilik bilan shug'ullanmaydi-ku. Albatta, endi bitta Amerikada emas, umuman erkin demokratik davlatlarda o'sha kapitalistik ishlab chiqarish usuli hukmron bo'lib, bugungi kunda rivojlangan davlatlar deymiz. Ularning har qaysida bank bu xususiy biznes sohasi hisoblanadi. Bu xuddi shu kompyuter yoki marojni ishlab chiqargandek gap xususiy sarmoyador qo'lidagi spesifik biznes, demak u marojni ishlab chiqarmaydi, u demak o'sha moliya operatsiyalar, moliya xizmatlar ko'rsatadi, moliya operatsiyalar bajaradi, pulni kreditga beradi va shu yo'l bilan demak, o'zining mablag'ini ko'paytiradi, o'sha xususiy bankining mablag'ini ko'paytiradi. To'g'ri aytayapsiz, qonunlar muhim, demak, Zokirbek. Lekin mana O'zbekistonda qanday zo'r chiroyli qonunlar yozib qo'ysangiz ham ishlamasligi mumkin O'zbekistonga o'xshagan davlatlarda. Chunki bizda mana shu huquqiy nigilizm degan bir shunaqangi juda rivojlanishimizga zarar keltirayotgan omillar bor, tushunchalar bor. Huquqiy nigilizm degani bu qonunni zo'r chiroyli qonunlarni yozib qo'yib, shu yozib qo'yganlar, ijro qilish kerak bo'lgan, nazorat qilish kerak bo'lgan organlarning o'zlari ana shuni inkor qiladi, bajarmaydi. Buzadi. Ana shu nigilizm. Qarang, bu umum davlat va umum millat muammosiga aylandi huquqiy nigilizm. Mana masalan yozilgan, aytaylik, qonun yozilgan, mana fermerga yer ber 30 yilga, 30 yil ichida mana bilganini qilsin deb bugun qaror chiqadi, ertaga tuman hokim boratagin yerini tortib qo'yadi. Ha desa yana boshqa qaror kelgan, boshqa qaror kelgan. Bu qaror bo'yicha yerni undan tortib mana bunga ber deydi. O'sha haligi qonun ustuvorligi, qonun ustuvorligi deb mana shu televizor tarmoq ming marta aytgani bilan ana shu qonun ustuvorligini ta'minlaydiganlarning o'zlari shu qonunlarni doimo buzib kelar ekan, biror o'zgarish bo'lishi qiyin juda. Shundaki, mana shu yerda bitta misolni ham aytish mumkin. 2018 mi, 17 yilmi, prezidenti farmonimi, qarori bilan Toshkentda, misol uchun shahrida kimdir ko'chmas mulk oladigan bo'lsa, viloyatdan bo'ladimi, Toshkentdan bo'ladimi, uni o'zining nomiga o'tkazib berish masalasi qo'yildi. Shu narsa ijroga qaratilishi prezident tomonidan qabul qilindi. Lekin ijrosi haligacha bo'lgan yo'q. Ya'ni men viloyatdan kelganman bu yerga, uy sotib olaman, biron bir odamdan desam, yangi bo'lmagan uydan. Ikkilamchi bozor. Ikkilamchi bozordan uy olaman desam, men nomimga o'tkaza olmayman. Ya'ni bu yerga propiskasi shu uy bilan o'tkaza olmayman, lekin 400-500 millionlik uydan olaman desam, yangi uy sotib olishingiz kerak. O'tkazaman. Mana shu haligi oligarxlarga berishingiz kerak pulingizni. Uy qurayotgan developer oligarxlarga bering degan. Bu nimani anglatadi? Bu hozirgi hukumat maqsad nima bunda? Ularning
nomzodimi shunda ular uchun ishlayaptimi? Oligarxlar uchun ochidan ochiq ishlayotganligini 100% tan olganligini belgisini o'zi. Ya'ni xalq uchun emas, oligarxlar uchun. Bu haqda Suqrot aka aytdilar, nigilizm masalasi haqida-da. Aynan shu nigilizm, aynan shu monopoliyaga olib keladigan omillarda bu. Zokir akadan so'ramoqchi edim. Eslatib qo'yamizmi? Amerika davlat tuzumi qanday bir-biriga bog'liq emasligini, ya'ni davlat boshqaruv tizimini. Ha, tushundim nima demoqchi bo'lganingizni. Endi bular shu narsani tushunib yetgan ekanda, hammada qudrat bor-ku. O'sha hokimda ham qudrat bor, to'g'rimi? Uni qilaman bunaqa. Kongress, ya'ni Oliy Majlis ijro kim? Bu prezidentlik. Keyin adolat nima bu sud? 100% deb oladigan bo'lsak, kuchni, qudratni teng qilib bo'lib tashlagan. Prezidentning kuchi yo'q. Ayta olmaydi. Trampni necha marta suddan qaytarib yubordi? Masalan, immigratsiya bo'yicha darrov aytdiki, shu davlatlardan dedi, masalan, musulmon davlatlardan bo'lganligi uchun dedi, e'tibor bering. Musulmon davlatlar bo'lgani uchun dedi, vizani to'xtatdim dedi. Farmon chiqardi. Sonra ertaga sud buni oldi, ko'rib chiqdi. Musulmon davlat deganing diskriminatsiyaga kiradi konstitutsiya bo'yicha va buni rad qilamiz dedi. Prezident nima qila oldi? Hech narsa qila olmagan. Bu Amerika konstitutsiyasigacha unaqa narsa qilish. 3 narsaga qurilganmi? Fikr erkinligi, e'tiqod erkinligi va din. O'sha narsaga hech kim tegmaslik kerak ekan konstitutsiya bo'yicha. O'sha narsalarni taqiqlagan har qanday jamiyatga qarab ko'ring-da, aka masalan, qarab ko'ring. Bizotagarchilik bor. Nima Amerika borib yacherkaga, sinagogga, masjidga borganligi uchun Amerika o'zgarib ketyaptimi? Yo'q, o'zgargan yo'q. Hech narsa yo'q, bo'lmaydi deb. Mana shu o'sha Afg'oniston masalasini gap. Odam bir narsaga tashna bo'lsa, bir narsaga och bo'lsa, yedering to'yadi. O'shanga keyin qaragisi ham kelmaydi, yegisi ham kelmay qoladi. Bular 250 yil oldin ana SSR bilan solishtiryapman-da, nimaga Amerika yo'qolib ketmadi? Nimaga SSR yo'qolib ketdi? Bizlar 2000 yilda hamma joyda kommunizm quramiz deb yuruvdik-ku, 2000 yilda butun davlatlar, butun Yevropa ham o'tadi, o'da deb yuruvdik-ku. Nimaga o'zimga o'zim so'raganman? Nimaga bu davlat bunchalik kuchli? Nima uchun? Qonuni kuchli-da. Qonun. Qonuni nimaga nima? Masalan, Yevropada qarang, bir yalpi ijtimoiy mahsulotini bunaqa qilib yig'ib chiqsangiz, Yevropadagi davlatlardan ham kuchli. Bu nimani evaziga deb so'ravoraman, o'zimga so'ravoraman. Haqiqatan bir o'zim ham shu tadbirkorlik ishlari bilan shug'ullanaman. Sudga ishim tushadigan bo'lsa, bu shu davlatdan kelgan ekan, yoki bu amerikaligini hech qachon demaydi. Konstitutsiyaga qaraydi, sharhini qiladi va o'sha fatvosini chiqaradi. Endi O'zbekistonning katta muammosi va Amerikadan prinsipial farqi shundaki, O'zbekistonda mana shu hokimiyat organlarining vakolatlari orasida demak bir-birini muvozanatda saqlash va paritet yo'qligi. Uchta qonun chiqaruvchi organ, ijro organi va sud hokimiyati organlari o'rtasida muvozanat bo'lish kerak. Ijro organi mana shu safda turish kerak, safdan chiqmasligi kerak. U qonun chiqaruvchi organga rahbarlik qilmasligi kerak. U sudlov organiga rahbarlik qilmasligi kerak. Mana shu paritet saqlanganda u huquqiy demokratik davlat bo'ladi. Bizda va bizga o'xshagan mana shu rivojlanayotgan va kechagi o'tmishi SSR bilan bog'liq bo'lgan ko'p davlatlarda o'sha huquqiy nigilizmdan tashqari mana shu arkoni davlat, o'zi 3 boshli arkoni davlat, bu boshlar o'zaro teng bo'lish kerak. Mana shu tenglik yo'q. Demak, ijro organining, demak, dominantligi bor ijro organining. Amerikada masalan, sudlar, bu kishi mana yaxshi biladi, o'sha yerda yashaydi. Sudlar absolyut hech kimga bo'ysunmaydi. Sud prisyajnik deydi. Sud yuridik ma'lumotga ega bo'lgan sudya qaror chiqarish huquqidan mahrum. Uni prisyajniklar amalga oshiradi qarorni. Ya'ni ko'chadan top kelingan kompyuter aniqlaydi uni. Eshmat, Toshmat, Alivali mana shu yig'ilib kelib, eshitib,
oqlovchi va qoralovchining o'rtasidagi musobaqaga qarab, u yerda sud jarayoni musobaqaga qurilgan. Prokuror va advokat o'rtasida yurisprudensiya musobaqasi bo'ladi. Bahsi bo'ladi qonun ramkasida. Kim yengsa o'sha hali sud hay'ati, prisyazni deb ruschasiga aytamiz, hay'at a'zolari qonunda belgilab qo'yilgan. Hay'at a'zolari yurist bo'lmasligi kerak. O'zi yurist bo'lmasligi kerak. Ko'ryapsizmi? Xuddi shunday bir-birining ishiga aralashmasligi kerak. Mana shu narsa bu juda katta muammo bo'lyapti O'zbekistonda. Ikkinchi katta muammo bu mana shu Sovet davlatining bizni xalqimizni, nafaqat bizni xalqimizni, umuman shu postsovet hududidagi xalqlarning hammasini dunyoqarashini buzib qo'yganligida. Boqimandalik. Kim bilan gaplashsangiz, ko'chadagi oddiy o'sha abuvatil deymiz, oddiy odam yoki u universitet professori ham bo'lishi mumkin. Yo bir ofitser bo'lishi mumkin, harbiy bo'lishi mumkin. Gaplashsangiz, davlat zavodlar qurish kerak, davlat fabrikalar qurish kerak deb gap boshlaydi. Davlat nima uchun zavod qurish kerak? Davlat fabrika ham zavod ham qurmasligi kerak. U prezident qurish kerak deydi. Amerikada hech kim prezident Jo Bayden zavod yo fabrika qur deb aytmaydi-ku. Yoki Germaniyada kansler Merkel zavod quring yoki fabrika quring deb aytmaydi-ku. Bu ular uchun nonsens. Bu bizning dunyoqarashimiz shu haliyam SSR kazarma dunyoqarashi modelida saqlanib qolinyapti. Buni biz qutula olmayapmiz mana shu asoratdan. Bu asorat bizni bo'g'ayapti. Shaxsiy tavakkalchilik, shaxsiy manfaat uchun kurashimizni, xalqimizdagi o'sha tadbirkor xususiyatlarini ochishga xalaqit beryapti. Davlat organlari har xil zamonda esga tushib qolgan payti boqimandachilik bor, bu boqimandachilik bor deb bir-bir aytib qo'yadi, lekin mana shu boqimandachilik ideologiyasini shu sovetdan qolib ketgan ahmoqona bema'ni merosni asoratni demak o'sha shularga qarshi kurashishni yoshlarning ichida mana shu bolalarning ichida maktab o'quvchilari o'rtasida yangi dunyoqarashni shakllantirish uchun hech narsa qilinayotgani yo'q. Maktab programmalarida masalan tadbirkorlik darslari kiritilmagan. Men u 2-3 yil oldin maktab darsliklariga, o'rta maktab darsliklariga tadbirkorlik haqida fan kiritilsin deb post qo'ygan edim. Mayli boshqa dunyoda bo'lmasin balkim, o'rta maktabda aytaylik Germaniyada yoki Yaponiyada unaqa darsliklar yo'qdir, men bilmadim. Balkim bordir ham bo'lishi mumkin. Lekin u hozir biz uchun kerak. Mana shu boqimandalik dunyoqarashdan voz kechishimiz uchun, sovet merosidan voz kechishimiz uchun, mana shu eskicha fikrlashdan voz kechishimiz uchun bu narsa zarur va shart. Davlatning o'zi propaganda qilish kerak. Mana shu somsachidan tortib professorgacha davlat zavod qurib bersin, davlat fabrika qurib bersin deb fikrlaydigan bo'lsa, O'zbekistonning umuman hech qanaqangi istiqboli yo'q. Amerika kongresslarida proteksion qonunlarni ilgari surish, ya'ni har xil manfaatlar, har xil lobbilar tomonidan qanchalik darajada tarixi rivojlanib kelmoqda. Lobbistlarni aytamiz, lobbichilarni. Endi to'g'ri Amerika demokratik jamiyat bo'lganligi uchun sizni masalan O'rta Osiyodagi diaspora vakillari o'sha yashayotgan joyingizda hokim bo'lishi mumkin, senator bo'lishi mumkin. Ko'pchilik bo'lganingiz sizni ovozingizga muhtoj, to'g'rimi? Siz saylamasangiz qanaqa senator bo'ladi odam? Ertaga bo'lolmaydi. Ha, lobbichilik harakatiga ruxsat berilgan, aytayapman-ku, siyosiylar o'sha lobbichilarga 100% bo'yin egib, ha, bunga shunday qilyapti. Masalan, men Ozarbayjon lobbichilari bilan gaplashib ko'rganman. Xo'p, nima qildinglar Ozarbayjon masalasida? Juda ko'p xarajatlar qilinganda, shunday qilish kerak Ozarbayjon manfaatlari uchun. Chunki kim ular? Ular qonun chiqarish kerak, to'g'rimi? O'shalar ovoz qilgandan keyin o'sha federal, siz aytganda federal qonunga aylanadi. O'sha 370 million odam bo'ysunishi kerak bo'lgan narsa. Lobbichilik masalasida eskidan kelgan millatdoshlarni
samarali mehnatlari bor. Katta-katta shaharlarda yashaydigan jamoatchilar lobbichilik harakati o'rta sharq davlatlari masalasida haqiqatan natijasi bor. Bugungi kunda qaysi lobbilar ko'proq rivojlanmoqda? Bilasizmi, men shuni o'zi asli alohida o'tirib shuni gaplashmoqchi edim. O'zbekiston diasporasi masalasi vaqti keldi deyapman, chunki oradan 20 yil vaqt o'tdi. Menimcha ikkinchi avlod Amerikada. Qarab turibman, juda yaxshi-yaxshi natijalarga erishyapti yoshlarda. Men yangi ilovalar ishlab chiqaribdi. Ikkita davlatda ofislar ochib ishlayotganlarimiz bor, balki sizlar xabarlaringiz yo'qdir tomondan. Nimagadir shu yerdan borgan yigitlar u yerga borganda muvaffaqiyat qozonadi. Bir xil odam ko'rinadi. O'sha Ahmad Ahmad edi. Nimaga bu yerda Ahmad millioner bo'lmadi-da? Nimaga yaqa borganda bo'lmadi? Nima farq bor deysiz-da? Ko'chasi nima farq deysiz? Ay, chunki ilhom beruvchi qonunlari bor. O'sha ilhom beruvchi shart-sharoitlar bor. Nimaga bo'lmasa bitta inson shunchalik bo'ladi? Shuning o'zbek diasporasini rivojlantirsa, ertaga siz so'ragan savolga javobini aytamanda, ertaga mana shu biz gapirayotgan O'zbekiston, chunki yerda kuchli va qudratli davlat bor. O'sha manfaatlar uchun samarali natijalar berish mumkin biz uchun. Biz endi buni boshlaganmiz, sizga aytib beraman birinchidan albatta. Endi Zokirbek, lobbini faqat milliy diasporalarning manfaatlarini himoya qiladi deb tushunish bu biroz masalani tor doira tushunishli bo'layman. Lobbilar bu asosan o'sha parlamentda byudjet uchun kurashuvchi har xil iqtisodiy kompaniya, gruppalar, korporatsiyalar demak, o'sha harbiy byudjet uchun kurashuvchi kompaniya korporatsiyalarining lobbilari bor. Deputatlar o'shalarni, demak, nimalarini, manfaatlarini himoya qilib o'sha lobbi qiladi, lobbizm bor. Va bu lobbizm umuman olganda qonun ramkasida amalga oshiriladi Amerikada. Qonun ramkasida kurash bo'ladi, u yerda ham musobaqa bo'ladi. Masalan, bir guruhpa deputatlar aytaylik, mana farmatsevtika kompaniyalarini emlash bo'yicha dorilarni lobbirovka qilish mumkin. Byudjetdan, demak, o'sha moliyalashtirish uchun kurashish mumkin, chunki shu kerak-ku shu aholiga. Lekin bu yerda kompaniyalarning manfaatlari bor. Masalan, mana Moderna Amerika nimasi, em dorisi, Pfizer Amerika, boshqa kompaniyalar ishlab chiqarsa bularning lobbilari ham boshqa odamlar bo'ladi. Va bu lobbini men bilishimcha Amerikada o'sha regulirovka qiladigan qonunlari bor o'zi. Amerikani mana Amerikada moliya bozorlari bor, biz bilamiz, global moliya bozorlarining hamma markazlari o'sha joyda. Amex bozori bor, Nice bozori bor, mana elektron Nasdaq fond bozorlari bor. U yerda ham o'sha kompaniyalarning aksiyalari doimiy savdoda bo'ladi, indekslar bor o'zining. Demak, shu narsalarni ham nazorat qiluvchi moliyaviy razvedka tuzumlari ham bor. Qattiq nazorat qiladi. Umuman mana shu g'arbning preimushtvosi, ya'ni g'arbning bizga o'xshaganlar, mana shu Rossiyaga o'xshaganlar, shu o'sha hali bozor iqtisodiyotini to'liq shakllantirmagan, shakllantirayotgan, rivojlanayotgan davlatlar oldidagi o'sha kuchi nimada? G'arbning kuchi konkurentsiyada. Ular konkurentsiya qonuniga rioya qiladi, qonunlarni bajaradi, konkurentsiya qonunlarini. Bizda masalan mana tender bo'lsin, mana shu tenderda halol yutib chiqsin deb aytiladi-da, keyin bu yoqqa keyin o'yinlar boshlanadi. U o'sha amalga oshmaydi shu tender. Yana shu biz aytgan huquqiylik negilizmga qaytib kelyapmiz. Ya'ni qonunlar chiroyli qilib yozib qo'yamiz-da, lekin mutlaqo bajarmaymiz. Hech qaysi lobbichilar siyosat tashqarisida siyosatchilarda kelayotganda bitta reklamani ham ko'rib qoldim radioda. Jo Baydenga aytishimiz kerak. Endi Amerikaning o'zining ichidagi lobbichilari katta harakatda endi. G'azo qilib qo'ygan necha million dollar bor. Aytyapti-ku o'sha radio e'londa
biz için düşmanana harekette bugün devlet Xitoyda aytyapti, kim Rossiyani aytyapti. Biden'ga aytishimiz kerak hammamiz. Osha Moderna degan vaksinani o'shalarga bermasin. Bu ham bir harakat, lobbychilik harakati. Chunki har shtatdan kelgan-ku o'shalar bor-ku. To'g'ridan ta'sir o'tkaza olmaysiz. O'q noqonuniy. Masalan, men shuni aytdim, siz qiling deya olmaysiz-da lobbychilar harakatida. Ya'ni hokim gubernator chaqirib, palonchi mana buni bunday qil deb O'zbekistonga o'xshab ish qilinmaydi-da. Yoki 5-6 million dollar beraman. Qilmana bu ishni demaydi. Mana bizda hokim masalan bir viloyat hokimi chaqiratdagin, mana palonchi mana shuni shunday qilib yubor deydi, bo'ldi. U qonunga to'g'rimi, noto'g'rimi, u adliya vazirligi mana o'tgan yil bir komik gaplar bo'ldi. Adliya vazirligi 2 000 dan ortiq qonun buzilishini aniqlayapti. O'zbekistonda yo'q, 10 ta emas, 100 ta emas, 500 ta emas, 2 000 dan ortiq qonun buzilishi. Hokimlar tomonidan. Mana shu tuman, shahar va viloyat hokimlari tomonidan. Bu endi kulgiliku bu endi. O'zbekistonda hech qarab ko'rdim, Amerikaning ikkinchi qudratli bo'lgan tomoni. Siz balki ham o'qigandirsiz, biz ham o'qiganmiz. Mahalliy boshqaruv degan narsa bor. Markaziy boshqaruv bor, federal davlat bor, keyin shtatlar bor-da, shtatlarga erkinlik berib qo'yibdi. Faqat daromad solig'ini to'laysiz. Lekin mayda-chuyda soliqlardan keladiganda bizlar qarang, Amerika davlatining budjetini hisoblayotganda hamma federal davlatnikini aytyapti. Bu kishiga so'rasam shunaqa bo'ladi, 2.3, 3.7 trillion dollarda. Lekin shtatlarda o'zining ham budjeti bor, hisoblab ko'rsangizda, mana Kaliforniyada 100 milliardga hammasini qursangiz, oho, balki 8 trillionlik bo'lar. Lekin ularni hech kim gapirmaydi, chunki o'ziga erkin shtatlar bo'lganligi uchun Amerika haqida gapirilganda Amerikaning federal budjeti aytiladi har doim. Lekin Amerikada 49 ta shtat va bitta federal okrug bor. Va ularning ham o'zlarining, demak, soliq tizimi va soliq byudjeti bor. Mana bizda endi shakllantirilyapti. Endi mana aytildi, viloyatlar o'zining byudjetiga ega bo'lsin, mahalliy soliqlar qolsin. Mana shu haligi umumiy soliq to'lovchilarning ichidagi palon, piston, pismadan soliqlarni faqat mahalliy byudjetlar olsin. Ya'ni tuman hokimiyati byudjetiga tushsin, viloyat hokimiyati byudjetiga tushsin. Endi aytildi. Va bu o'sha prezident Mirziyoyevning o'zi bosh bo'lib shuni o'zining inisiativasi bu. Shu paytgacha mana shu Karimov davrida byudjet konsolidatsiyasi deyiladi, jostki qat'iy hamma narsa Toshkentda yig'ilardi. Va markaz bir so'm ham berilmas hech kimga. Keyin markazlashtirilgan holda tarqatib o'tirardi hammasini. Ha, haligi kim yaxshi ishlasa ham, ko'p sanoat mahsuloti chiqarsa, qishloq xo'jalik mahsuloti chiqarib, byudjetga ko'p narsa to'lasa ham farqi yo'q. Hech bala qilmagan region yoki tuman viloyat hokimiyati ham farqi yo'q edi. Darajasi bir xil edi. Uravnilovka deydi ruschasiga. Bu narsalar endi sindirilyapti. Lekin O'zbekistonda konservativ haligi bir yangilikni yaxshi uncha xush ko'rmaydigan, korrupsiya elementi kuchli bo'lgan davlatda qiyin kechyapti jarayon. Juda qiyin. Opa, bunday shu jarayonni tartibga solish va hokazo mana shu taraqqiyotda yanada bir jadallashtirish, tezlashtirish uchun qanday bir takliflar qilishingiz mumkin? Amerika misolidan misol uchun. Bir narsani javoblashdan oldin savolingizga misol berib o'tdi-ku. Masalan, hokim kelib olib qo'yadi, yana qonun chiqaradi, yana qaytarib olib qo'yadi. Masalan, e'tibor beraman-da, o'sha yo'ldan o'tayotganimda bir 5 yil oldin burchakda shu mashinalarni ta'mir qiladigan bir joy bor edi. Vaqti keldi, shtat aytdiki, endi buni yo'lni kengaytiryapmiz. Endi buni manzara yaxshi bo'lmayapti, yaxshi uylar qurilyapti, katta uylar, gullar qiriladi. Bu juda bir chirkin bo'lib ko'rinib turibdi-da, uni olib tashlash kerak. Ha, buzib tashlay oladimi? Shtat-a,
katta shtat, senatori bor, hokimi bor, kelib turib buzib tashlanmadi. Nima qildi? Masalan, nima qildi? Birinchi kelib aytdiki, sizga shu 1 million misol. Odam aytadi. Yo'q, 1 millioning kam. 1 millioning kam. Byudjetga boradi, ya'ni qaytib boradi-da, ovozga qo'yadi. Mana shu odam deyapti, qarang. Bitta shu narsa uchun buzdurdi qo'ysa bo'ldi, buziladi ketadi-ku bo'lmasam-da. E'tibor bering. O'shanga 2 million so'rayapti desa, o'sha hokim, o'sha senator hamma ovoz berish kerak, chunki xalq ertaga so'raydi. Nimaga buni 2 million pulini unga to'lab yubording degan. O'shani rozi qilish uchun o'shani qonun chiqarib, farmon chiqarib, masalan shtatlardan pulini to'lagandan keyin buzadi. Endi ayting, masalan, boshqa davlatlarda to'g'ridan kim buzib so'ramasam buzib tashlaydi-da. Nima bo'ladi insonni holatida? Masalan, o'zingiz tasavvur qilib ko'ring, masalan, uyingizda shunaqa buzib bo'lsa, nima bo'ladi? Ishonchsizlik. Davlatga nisbatan nima o'yg'anadi sizlar? O'sha dunyoni ichida insonni ishtiyoqini o'ldirsangiz nima bo'ladi undan keyin? Ana shu kichkinagina narsa. Hozir sizga boshqa misoldan aytaman, bu kichkinagina narsa. Bir kun bizlarda senator yo'llar endi ko'p mashina bor. Haligi tez yurar, tez yordam mashinasini ustini yoqibdi-da o'tib ketibdi. Tez o'tib ketdi, yaqin boraman debdi. Uni yonidagi odam bor ekan. Ertaga aytibdi, mana shu hokim senator debdi. Mana shunaqa o'tib ketdi. Aslida ichida kasal ham yo'q edi. Shuning uchun sud qildi, misol uchun. Shuning uchun sud qildi. Kim bittasi qo'l qo'yayotganda mana bizlarni shu kompaniyani qalami shuni bilan qo'l qo'ying sizga sovg'a degancha ikkita narsa uchun umrbod senatorlikka saylana olmay ketdi. Sud qildi, qamaldi. Tasavvur qiling bitta qalam uchun. Xo'p bitta nima men birovni halokatda o'ldirmadim-ku, to'g'rimi? Bir yoqib o'tib ketdim. Kichkinagina narsaga bugun bee'tibor bo'lsangiz, ertaga kangrin bo'lishini Amerika juda yaxshi tushunib edi. Hurmatli ko'zi kuzatuvchilari, ayrim texnik imkoniyatlar bir muammo masala bo'lib qolgani uchun shu yerda to'xtatamiz intervyuni, suhbatni. O'zaro bo'layotgan jiddiy masalalarni xudo xolasa yana bir kun, boshqa kuni shu yerdan davom etib sizlarga taqdim etamiz. Buning uchun uzr so'raymiz. Albatta bizni kuzatib boring. O'zbekistonda hech kim aytmayotgan, hech kim olib chiqmayotgan masalalarni albatta sizga taqdim qilib boramiz. Sog' bo'ling. Rahmat.